Marshush sehri eshik ostilariga sochib ketilgan sehrdir. Bu bugungi kunda eng ommalashgan tur sehr bo'lib, alomatlari quyidagilar. Birinchi, oyoqlarning to'pig'idan pasti qizib turishi. Ikkinchi, oyoq ostida doira shaklida bir turli og'riqning paydo bo'lishi. Uchinchi, oyoq barmoqlari uchi uvishib og'rishi. Ayniqsa bashmaldoqdan keyingi uchinchi barmoq. To'rtinchi, oyoqlarda shishning paydo bo'lib qolishi. Beshinchi, uydan chiqqanda og'riqlar, siqilishlar yo'qolib, rohat tuyish. Uyga kelganda esa zindonga tushgan odamdek ruhiy siqilishga tushib qolish. Og'riqlarni kuchayishi. Ba'zilarda teskarisi, uydan chiqishni istamaydilar. Ko'chada biror hodisa yuz beradigandek qo'rqaveradilar. Bu tur sehr asosan er-xotin orasini buzish, ish yo'llarini bog'lash uchun keng qo'llanadi. Tafriq, ya'ni oilani bir-biridan ajratish uchun ko'proq ishlatiladi. Marshush sehri ikki turli bo'ladi. Biri har 2-3 oyda yangilab turiladigan, ikkinchisi har oy o'z-o'zidan yangilanib turadigan tur. Marshush sehrining xodimi bo'lgan jinlar ikki turli bo'ladi. Biri toyyar, ya'ni uchuvchi qanotli jinlardir. Ularning tushdagi alomatlari qarg'alar, har xil uchuvchi yoqimsiz hasharotlarning ko'p ko'rinishi. O'z-o'zidan yangilanib turadigan sehr alomati uyda mayda chumoliga o'xshagan hasharotlarni ko'payib ketishi.